hamma narsa finansiy tarafga taqaladi kelib turib. Bu nimalar yaxshi bo'ladi, finansiy taraf qanaqaligini. Shunaqa zo'r bolalar bor bokschilar. Men zalga kelaman, shunaqa yuragida o'ti bor, bilagida kuch to'la o'zbek bolalar bor, Rossiyada ishlab yuribdi-da. Men hammasini ko'raman, bilaman. Shunaqa aytgim keladi, sen eng zo'r bola bo'lishing kerak deb. Lekin imkoniyat yo'qda, qanaqadir finansiy taraf, oilani boqish kerak. Ko'pchilikning boshiga bu narsa tushsa, bu narsani bu tarafdan turib gapirgan odam hech qachon tushunmaydi bu narsani. Chunki qachon bola o'zini o'sha atmosferaga tushsa, bu tarafda oilasi bor, singillari bor, akalari bor, oilani yordam berish kerak. Dadasining yoshi 50 dan 60 dan o'tib qolgan, ota-onasini ishlatmaydi, o'zi qilish kerak hamma narsa. Mana bu narsada aka to'g'ri kelgandan keyin bola majbur bo'lib qoladi shunaqa narsaga. Ishlash kerak, ishlasa ishlash uchun